Hayotimizdan tobora kengroq joy olayotgan va biz uchun qator qulayliklarni tug'dirayotgan ilg'or texnologiya hamda vositalar afsuski jinoyatlarning yangi turlarini paydo qildi. Chunonchi ijtimoiy tarmoq orqali sodir etilgan virtual o'g'rilik va firibgarliklar bilan bugun birovni ajablantirish amri mahol. Shu bilan birga mazkur turdagi qonunbuzarliklarni fosh qilishning ayrim murakkab tomonlari bor. Misol uchun, cho'ntagingizdagi pulni ijtimoiy tarmoq orqali o'marmoqchi bo'lgan shaxs bilan sizni minglab kilometrlar, davlatlar chegaralari ajratib turishi mumkin. Shuningdek, qonunbuzarda o'z shaxsi va manzilini yashirin tutish, ishini bitirgach izlarini yo'q qilish imkoni mavjud. Ayni shu jihatlar Toshkent shahridagi vaqtincha ro'yxatda turib, IT kompaniyasida faoliyat yuritayotgan 2 nafar buxorolik yigitni jinoyatga undagan bo'lsa, ajab emas. Qisqasi, 2022-yilning o'rtalarida ular soxta haydovchilik guvohnomasini sotish bilan bog'liq jinoiy reja ishlab chiqdilar. Bu reja o'qimasdan, nazariy va amaliy imtihonlarni topshirmasdan haydovchilik guvohnomasi olmoqchi bo'lganlarni chuv tushirishga asoslangandi. Shunday qilib, yigitlar ijtimoiy tarmoq va messenjerlarda kanal va guruh ochgan bir qator shaxslar bilan onlayn bog'lanib, ulardan muayyan haq evaziga haydovchilik guvohnomasi sotilishi to'g'risida e'lon berishni so'raydilar. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Haydovchilik kursida o'qish emas, imtihon olish emas, haydovchilik guvohnomasini sotib olish xususida ijtimoiy tarmoqda jar solish so'raladi. Har bir kategoriyaning o'z narxi bor edi. Xususan A yoki B yoxud C kategoriyaga ega haydovchilik guvohnomasi olish istagida bo'lganlar 3,5 million so'm, D va E kategoriyali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lishni istaganlar 4 million so'm, ham D ham E kategoriyali haydovchilik guvohnomasi uchun 5,5 million so'm to'lashlari kerak edi. Boshqalarning ishonchiga kirish maqsadida firibgarlar o'zlarini ichki ishlar organlari xodimlari sifatida tanishtiradilar. Xuddi shunday qalloblar ijtimoiy tarmoq orqali notanish fuqaro bilan bog'lanib, uning bank plastik kartasini sotib olishadi. Mabodo qilmishlari oshkor bo'lib qolsa, huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari bank plastik kartasi egasini osongina topib olishlarini, qonunbuzarlar yaxshi bilganliklari uchun begona kimsadan plastik karta olishni maqbul deb topishgan. O'z navbatida o'qimasdan haydovchilik guvohnomasi olishni xom xayol qilganlar ana shu bank plastik kartasiga pul o'tkazganlar. Beramiz. Muammosi yo'q. Ishonchli deyapman. Da, masalan, mashinangizga chiqib ketgan, o'qiladi, buqiladi, o'qiladi. Ular nima dedi? Ular xudodan qo'rqmaydi ular, ertasini o'ylamaydi ular. Ularni imina bizga keladi ular. Jinoyat qidiruv bo'limiga biz ularni ustida ishlaymiz. Anchasin, masalan, u kun eshitdingizmi yo'qmi? Nimani ushladik? Kanal bor ekan, ularni Telegramda qarochi qizlarni zapalini tashlar ekan, qizlardan pul talab qilar ekan. Udal qilish. Mana shular ushladik. Ushlar ham masalan Telegram kanal ular. Daje masalan siz bansizga pasport tashlayman, karta tashlayman. Ular obichni kanal. O'shalarni topdik. U topish muammo emas, brat. Sizlar oddiy oilalardan chiqqanmisiz aka? Shunda aldirib yo'q o'tonamiz biroq qon o'rgatmaganmiz aka. Men ham aldayotganim yo'q, aytaman men sizga maydonman. Brat, men siz bergan pulni orqasidan bari mana o'sha 2,5 million, 3 million obshi pul bo'ladi-yu, bari o'shani taxlanadi pravat. Men ham to'lamni olaman baribir. Bolamga yediraman deyapman. Bolamga men harom yedirmayman, teshib chiqadi o'zingizni baribir. Ular o'ylaydi, ular bilmaydi siz ekzamen topshirganmisiz yo'qmi? Ular topshirgan, ha, bo'lgan bo'lsa kerak, buni pravasini chiqarish kerak ekan. Prosta tezroq chiqarish kerak ekan deb o'ylaydi. Shuna chiqariladi, keyin biz uni papka qilib yig'amiz. U yerda sizning anu 083 metr pravkangiz, ekzamenga kirganingiz, ekzamenga bankka to'lov qilganingiz, tam cheklari, o'qish uchun to'lov qilganingiz, hamma narsasini danni polni yig'ilib, u papka bilan sizga yuboriladigan narsa. Aldab ketadigan bo'lmasin. Masalan, shunda taxlab bersangiz-da, men sizga pul deb 900 dollar shunday qilsam bo'ladimi? Bo'lmaydi mana shu narsa menda. Qarang, u prava chiqariladi-yu. To'g'ri, qarang, prava chiqariladi-ku. Masalan, karta qilib chiqariladi-yu.
Jinoyatchilarning ishlari yurishgandan yurishdi, ammo haydovchilik guvohnomasini hech kim qo'liga ololmasdi. Tabiiyki, bunday qalloblikning sirini uzoq yashirishning iloji yo'q edi. Shu bois ular odamlarning ishonchiga kirish uchun yangidan yangi nayranglarni o'ylab topaverishgan. Dastlab Photoshop dasturi orqali tayyorlangan qalbaki haydovchilik guvohnomasining fotosuratlarini namoyish qilishgan. Bu nayrang ish bermay qolgach, Rossiya Federatsiyasida yashovchi fuqaro bilan ijtimoiy tarmoq orqali bog'lanib, muayyan shaxsga tegishli haydovchilik guvohnomasining uskunadan chiqish jarayonini aks etgan video tasvirlarini olishgan. Mazkur tasvirlarning har biri uchun rossiyalik hamtovoq 5-10 AQSh dollari miqdorida haq olgan. Bundan tashqari, qonuniy yo'l bilan haydovchilik guvohnomasi olgan bir qancha shaxslar bilan bog'lanib, ularning har biriga 1.5 million so'mdan haq to'lab, "Mana guvohnomamni oldim, ishonaveringlar" degan mazmundagi foto reklamalar tayyorlashga erishganlar. O'z haydovchilik guvohnomasi uskunadan chiqqanligi aks etgan video tasvirlarini ko'rgan, qolaversa fuqarolarning haydovchilik guvohnomalarini olganliklari haqidagi chiqishlarga oid fotosuratlar sodda insonlarning shubhasini tarqatishga xizmat qilgan. E'tiborlisi, firibgarlar jinoiy sheriklari hamda o'qimasdan haydovchilik guvohnomasi olganlarning birortasi bilan yuzma-yuz bo'lishmagan. Onlayn muloqot chog'ida ham ularning qiyofasini hech kim ko'rmagan. Jinoyatchilar shu yo'l bilan qo'lga tushmasliklariga ishonishgan. Xavf tug'ulgidek bo'lsa, ijtimoiy tarmoq kunjaklarida g'oyib bo'lishni mo'ljallashgan. Ammo unday bo'lib chiqmadi. Faqat bu to'g'rida biroz keyin so'zlab beramiz. Joyi kelganda aytish kerak, firibgarlar bir masalada adashmagandilar. Ular noqonuniy yo'l bilan haydovchilik guvohnomasi olmoqchi bo'lganlarning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilishlariga jur'at yetmasliklariga amin bo'lganlar. Darhaqiqat, firibgarlarning tuzog'iga tushib, 3.5 million so'mdan 5.5 million so'mgacha zarar ko'rganlar miq etishga o'zlarida kuch topa olishmadi. Alamlarini ichlariga yutishdi. Mazkur jinoyatning ochilishiga ichki ishlar organlari yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimining Telegram kanalida haydovchilik guvohnomasi sotib olish bilan bog'liq e'lonni ko'rib qolgani sabab bo'ldi. O'z navbatda ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik markazi hamda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari tomonidan uyushgan jinoiy guruhni fosh etish choralari ko'rila boshlandi. Dastlab Toshkent viloyati Angren shahri Karvon mahallasida yashovchi shaxs qo'lga olindi va gumonlanuvchidan noutbuk, uyali aloqa vositasi, bank Classic kartalari hamda 10 million 800 ming so'm hujjatlashtirib olingan. Dastlabki hujjatlarga ko'ra, 2023 yil oxirlarida bir guruh shaxslar oldindan til biriktirib, Telegram ijtimoiy tarmog'ida O'zbekiston Respublikasi hududida amal qilishi mumkin bo'lgan B va C toifadagi haydovchilik guvohnomalarini to'g'rilab berishlarini aytib e'lon berib, O'zbekiston Respublikasining turli hududlarida yashovchi bir nechta fuqarolarning pullarni firibgarlik yo'lidan qo'lga kiritganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168 moddasidan jinoyatchi qo'lib tergov harakatlari olib borildi. Olib borilgan tergov harakatlari natijasida gumondorlarning shaxsi aniqlanib, ulardan telefon apparatlari, plastik kartalar va boshqa ashyolar hujjatlar sir olindi. Ushbu gumondor shaxslarning bir nechtasi Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tarzida ushlanib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Umuman olganda, tezkor qidiruv tadbirlari davomida jinoiy guruh a'zolarining qariyb barchasi ushlandi. Qo'lga olinganlar orasida jinoiy guruh faoliyatini boshqargan 2 nafar buxorolik yigit, qalbaki haydovchilik guvohnomalari fotosuratlarini yasagan dasturchi hamda ijtimoiy tarmoqda kanal va guruhlarni tashkil qilgan 6 nafar shaxs bor. Yana bir ma'lumot, firibgarlar 2022 yilning noyabr oyidan shu yilning aprel oyiga qadar mamlakatimizning qariyb barcha hududlarida yashovchi 200 nafardan ziyod fuqaroni chuv tushirganlar. Surishtiruv, tezkor qidiruv va tergov jarayonlari davom etayotganligi inobatga olinsa, jabrlanganlar soni yanada ortishi ehtimoli yo'q emas. Demoqchi bo'lganimiz, hushyor bo'ling. Har bir masalaga qonuniy yondashing. Ana shunda firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaysiz. Hech kim halol yo'l bilan topgan pulingizga ega chiqmaydi.